xalqning kuni ig'irlashmoq. Esta, bugungi maqolani qandoq yozaman? Maqolaning temasi go'zal hayot-ku deyman. Shundoq, ikkimiz go'zal hayot to'g'risida birdan paranglashsak qandoq? Yo'q, Paranglashaylik-ku, qandoq yozish to'g'risida menga maslahat bergin. men yozmayman. Meningmi yozg'im yo'q. Ati muallimga xalqning kuni ig'irlashmoq degan idiomni so'zlab beraman. Buning ma'nosi xalqning kuni ig'irlashib, hayot to'g'risida paranglashishga ro'y yo'q deganlik. Voy xudoyim-ey, beshim qiyotudu. Amsa dori yigit, bugun havo bek yaxshikan. Shuymu doktorning uyiga berib, o'ynab kelayli. Yaxshi o'rganmay, o'yinning gapini qiladi ekansan. Xalqning kuni ig'irlashmoq degan iboraning ma'nosi undaq emas. Çin sulalısının axırqı yıllarda xalq alvan yasaq və baş seliqlarının köplükiga bardoshlik beremay, oxiri keng ko'lamlik qo'zg'olon ko'tiribdi. Ular biz dehqonlarni birozdek chaqlab qapti. Men hozir xalq uchun haqqoniy bir ish qilmoqchi. Bu guam ishimiz birlashsa qandaq, yil oxirida foydani tang bo'lishayli. Bo'ladi, bu qatim ularning adivini taza bir berayli. Ularning zulmiga chidab turaversak bo'lmaydi. Qo'zg'al, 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 qo'zg'al. Bolalarım, men ko'zimning ochiq vaqtida sizlarning xush xabaringlarni anglasam kan deyman. Xo'shamsa, omon bo'linglar. Xo'sh. Dazı yezisi. Çinşin Wuguanglar oldi bilan Dazı yezisida adalat tug'ini tiklabdi. Uzun o'tmay qo'zg'olonchi qo'shin Chendiga bostirib ketdi. Dalyanliq Jang'er bilan Chendiyo qo'zg'olonga qatnashib ketdi. Chendiyoning taklifi bo'yicha Wuchinni 3000 kishilik qo'shin bilan Shanshi, Xebilaga hujum qilishga avatayli. Siz chiqandaq. Qo'l ostimizda iste'dodli kishilar ko'p tursa, nima deb Wuchin avatimiz? Wuchin jangga mahir bo'lib qolmay, yana xalqning ra'yini bilalaydi. Xalq ra'yi hammadan muhim. Buni vaqti kelganda bilib qolasiz. Ko'pchilik, eshitdingmi? Men Wuchin bo'laman. Anlasam, emgakchi xalq qattiq ezilishga uchrab, jabr zulm va yo'qsizlik dastidan kun kechirishga amalsiz qoldi. Bugun men sizlarni bu azob oqibatdan qutqizg'ili keldim. Palvon, bizni yaxshi kunga erishtirdiganlar bo'lsangiz, hammamiz siz bilan birga jang qilishga rozi. Sizning buyruqingizga itoat qilamiz. Qaranglar, ittifoqlik kuch degan mana shu. Xalqning ishonchisini qo'lga keltirib, ularni safarbar qila olsaqlar, necha ming kishilik qo'shinimiz tezda 1000 kishilik zo'r qo'shinga aylanadi. Ushqundan yong'in chiqdi emasmi? Xalqning kuni ig'irlashmoq degan bu ibora xalq turmushining nihoyatda nachorligini bildirdi. Tarixga nazar soladigan bo'lsak, xalq ig'ir eksploatatsiya dastidan hayot kechirishga amalsiz qolgan ishlar nihoyat ko'p bo'lgan. Kichik do'stlar, sizlarmi hozirgi turmushinglarni yaxshi qadrlanglar-jumi?